Assalomu alaykum hammaga. Podpисчигim 300 ming bo'ldi bugun deb rosa xursand bo'lib bir nimalar qilmoqchi edim. Mana bu video lichkama kelib o'tiribdi-da. Qashqadaryoliklar bormi, ko'ringlarchi. Assalomu alaykum. Men Qashqadaryo viloyatining Qo'rg'on shahar qishlog'idanman. 156 Zanjirsaroy ko'chasida turaman. Elyor Max akadan iltimos qilgan edim, videomizni qo'yib bering deb, chiqarib bering deb. Iltimos bizlarga yordam beringlar, qo'llaringizdan kelguncha. Katta raqamlarimiz 497 83 00 24 98 70 497 83 00 24 82 72 51 qo'llaringizdan kelguncha yordam beringlar. Agar eshitmaganlar bo'lsa, men o'zim og'zaki aytib o'taman. Opamiz juda sekin gapiribdi. Bu opamiz Qashqadaryo viloyati Muborak tumani Ko'hna shahar qishlog'i 156-uy Zanjirsaroy ko'chasida turishar ekan. Bir o'zlari erlarsiz 3 farzandni boqib katta qilishyapti ekan. Uy mana bu ahvol ekan. Mana shu videoga ko'proq like bosib, repost bosinglar, Qashqadaryo viloyat hokimigacha yetib borsin kerak bo'lsa. Shunchalik qiynalib yashayapti ekan opamiz. Donizor 10 ta video tashlashibdi, 10 ta. Men qaramay qopman uzr. Nomerlari 94lik 044 97 86. Ikkinchi nomerlari 97lik 168 27 22. Qashqadaryoliklar mana shu videoga ko'proq like bosib, repost bosinglar, iloji bor. 300 mingta bo'ldim deb bayram qilishimga tatimadi mana videoni ko'rganimdan. To'g'risini aytaman. Tagiga katta qilib yegani eshitdim ham qolmadi, Elyorjon deb yozib qo'yishibdi. Xabar olinglar, Qashqadaryoliklar, iltimos.